Mebelimiz oshxonaga juda ham chiroyli yarashib tushgan. Xonani ranglariga boshqasiga yarashib tushgan. Bu mebelda bir boshdan sizlarga obzor qilishni boshlasak, bu yerga uyni polni isitish tizimlari o'rnatib ketilgan. Bu yerda gaz plitasi, bu yerda o'zini qo'shimcha tortmalari. Bu yerda yana bir qo'shimcha tortma. Bu yer alohida kimoshni uchun. Va bu yerda mana rakvinalar idishiga. Bu yerda rakvinalar joy. Bu yerda alohida suv shilkalari. Ishlatilgan narsalarga bog'liqlar. Qancha sifatli narsalar. Bu yer xolodilnik uchun ajratilgan. Xolodilnik tepasida yana qo'shimcha tortmalari ham bor. Ko'rib turgan doskalar bu rossiyskiy doskalar va ishlatilgan hamma mexanizmlar bu yerda vakuum mexanizmlar ishlatilgan. Mana ko'rsatiladi va bu yerda berkitib turiladigan roliklar.